Hammaga salom. Sizlar bilan bugun men Extreme Gaming va salomlashib tashi Extreme Gaming. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun biz Extreme Gaming va Boyka. To'xta, molbacha. Birinchi marta qo'lda o'ldiryapman molda, to'xta. Sizchi nechta teri, nechta xo'sh, Ikkita terim bor meni. Teri emas. Qo'y, jun. Menda bitta. Mendan o'ldi. Ikkita qo'y o'ldirgan yo'q ha. Men craft table yasadim. Nima, nahotki daraxt yasab bo'lmasa? Nahotki? Nima daraxt yasab bo'lmaydi? Qilich. Yasab bo'ladi. Faqat sen bilmaysan. Men qara, bu craft table'ni qo'yib turib. Ha, nima, nima. Geni miya Extreme Gaming, geni miya. Haqiqatda geni miya. Biladi. Hozir torchim bo'lganda qo'yib qo'yib tashlardim, lekin torch yo'qdi. Insofsizlik. Ay, Extreme Gaming. To'g'ri, to'g'ri. Insofsizlik qursin. Men xor bo'layin. Men qizig'ini craft table oldim. Men sizga yana qo'yib qo'ydim, boy aka. Ha, bo'lib qo'ydim sizni. O, men chicken topdim. Chicken bu. Bizga hozir ovqat kerak. Так что qatl qil. Siz daraxtni g'amling. Men Qani, g'amini yemay, nimanisini yeyapman men? Buyoqqa, buyoqqa. Ey, yaramas ekan. Nega mendan qochasan? Xo'p. Obunachilar. Men tez orada konkurs qilaman. Extreme Gaming. Bitta zo'r Roblox akkaunt qilaman-da. O'shani tekinga qilib nima qilaman? O'sha qilaman. Nima derdi? Berib yuboraman kimgadir. Xullas, konkursimiz g'olibiga. Ha, yo'q, shunaqa qilmoqchimisiz? Axir biz 50 ta obunachi bo'ldik. 50 tadan ham oshdik. Уже bitta oshdik. Kimdir obunasini qaytaryapti. Oralaringda shunaqa xoinlar ham borda. Qalisan Extreme Gaming ko'rinmaydi. Qo'y, agar obunasi bitta yaxshi bo'lsa, demak, zo'r ekansizlar. Bitta joyda turib berdinglar. Hali men alohida Qancha video o'tdi? olaman. Bu konkursga alohida video olaman hali men. Extreme Gaming. Aha, eng qizig'i men sizni yo'qotib qo'ydim. Nima anchadan beri video chiqmadi sizlarning? Extreme Gaming yo'q. O'xshaydi ketgan. Qayerda yuribsiz? Sen qayerda yuribsan? Men mana bu havoni sizni topdim. Men mana shu uy qurmoqchiman. Menga ovqat bering. Regeneratsiya bo'lib beramanmi, boshqa narsa bo'lib bo'lamanmi, menga endi farqi yo'q. Kimdir? Uy quryapsizmi? Hı? Nima quradi? Uyni kechqurun bitirmasakchi? Shuning uchun men bor yog'och chopib kelib tur men qurgunimgacha. To'xtab turing, menda craft table'dan yana shunaqa daraxtlar bo'ladi. Maymun. Bitta sandiq yasab qo'y. Sandiqmi? Meni eng qizig'i yog'och bor. Sandiq yasading? Yo'q. Bo'g'oz. Sandiq Crafting table'ga kir. Craft table'ni qani meni? Ne seni crafting table? Mendan Sandiqcha. Mana sandiq qo'yapman. Ichiga bor yog'ochingni qo'y. Mana. Kerakli narsa. Urdingizmi? Yo'q. O'zim ham jonim ketdi, yiqildim. Hozir men daraxt chopaman. Men ham chopdan ketyapman tezlash. Iloji boricha ko'proq Agar daraxt kechqurun tushib qolsa-chi? Yerda tagida uxlaymizmi? chop- Uyimizni bitiramiz, hali vaqt bor. Rostdan. Sen shu daraxt katta ekan, ha? Ha, faqat qora daraxt chopdi keyin. Bizga oq daraxt kerak emas. Men endi qora daraxt bilan oq daraxt. Shuncha yil Minecraft o'ynab men qora bilan oq daraxtni farqiga bormaganman. Qanday odamman a? Zo'r Qanday odamsan. Extreme Gaming nima men? Anaqa. Aytmoqchi do'stlar. Ha, bu shuncha Minecraft o'ynab farqiga bormaydi. Mana menda 32 ta bor. Sandiqqa solib qo'yapman. Hop, solib qo'y. Solib qo'ydim. Eng qizig'i bizga pechka kerak. Pechka uchun tosh kerak. Tosh uchun mana men kovlayapman. Pechka uchunmi? Qochib tur, sen daraxt chop, bundan ko'ra uyni bitirishga. Siz pechkaga qilyapsizmi? Boshqa nimaga qilaman? O'zimga ham zarda kelibdi, boshqa narsaga qildingda. Keyin ekanlarmisan? Hozir men bitta narsa yasab olishim kerak. O'ziga qilich yasayapsizmi? Yo'q. Har ehtimolga qarshi necha minut video olamiz? Bir 15 minutmi yoki 20 minutmi? Bilmadim. Farqi nima? Qizg'a ko'proq daraxt chopish kerak. 8 ta daraxtdan 32 ta shu qora blok bo'ldi. Men bu sohasi chiqishni topolmayapman. Ha, chiqdim. Ovqat pishirmoqchiman. Ovqat axir hayot yo'q. O'lib ketamiz ovqatsiz. Menda 2 ta nima bor. Voy dod, mening qornim ochiqyapti. Tezroq, tezroq, tezroq. Qani, qani, qani. Ye menikini yema, o'zing ham sol. O'zingga? Mol o'ldirdingmi? Molni go'shtini sol. Molni go'shtini ikkalamizga bo'lamizmi? Ikkalamizga bo'lib olamiz. Hozir biz nechta chiqsa ham teng yarmidan bo'lib olamiz. Qo'ydingmi hamma go'shtingni? O'zi yeyapsanmi sen? Bitta yedim. O'zimnikini pishmagandi. Yana ozgina daraxt yetmayapti. 40 ta bo'ldi menda daraxt. Sol, sandiqqa. Ilib oling. Yetadimi shu? Yetib qolsa kerak. Kon qani? Men kondan narsa to'g'ri turaman. Ana o'sha yerda chuqurda. Ha, bo'ldi. O, ship. Ship, sen menga keraksan. Iloji boricha ko'proq bizga jun kerak. Axir biz jun odammiz. O'zim jun ham kerak, odam ham kerak. Bu Minecraftda to'ylar bo'lmasa biz qanday yashaymiz, to'g'rimi? Har kuni kechqurun. Masla bo'ladi-da, kechqurun tushyapti. Nima? Eng qizig'i men kondan chiqqanimda chiqyapman, qani? Eshik yo'q, eshik qani? Hozir ochaman, jim tur. Mana ochyapman. Qani, qaysi tomonga? Mana men o'tib ketdim. Kir. Buni o'tarib qo'ydim. Hozir men eshik yasay birinchi o'rinda. Yubordim mumkin qochib. Bo'ldi. Muncha qorong'i. Toshki obunachilarga noqulay bo'lmasin. Shu tunda o'tkazib yuborib, kunduz bo'lganda videoni yoqaylik. Obunachilar hozir kunduz bo'lishi. Qop qorong'ida men ko'raman. Xo'p, obunachilar, biz tunda o'tkazib oldik, Extreme Gaming. Ha, zombi apokalips boshlandi. Uyda ichida qarasak, Spidermanlar chiqyapti. Hech narsani ko'rmadik. Keyin pechkani yoqishga. Chunki o'ta qorong'i, sizlar tasavvur ham qilmayapsizlar. Qanaqa qorong'ilik. Qo'rqinchli, просто так. Просто так men. Просто так menda kirka yo'q. Yasa? Yo'q, oldin chiqish yo'lini topib oling. Chiqish yo'lini topolmay qoldim men. Men qiziq, ha, bo'lib topdim. Zo'r-ku. Extreme Gaming chiqish yo'lini topolmasdan o'lib ketdi. Zo'r yangilik bo'lardi, deymi? Yangilikda iti bo'lar. Sizda nechta teri? Bir dona. Sendachi? Ikkita. Uyimizdan o'ta uzoqqa ketib qoldim-da. Men ham shu yerdaman. Oldida turibman. Уже sal qanday uzoqdamiz. Bir-birimizdan. Bular Men sabab. Crafting table oldim ondan. Crafting table oldim. Dın. Telefoningiz ovozini pastlating, Extreme Gaming. Bitti bitti. Abi meniki ko'tarilib ketib qolaveradi. Voyda, tikonga tushib ketdim. O'zi ko'tarilib ketyapti-da meniki. Zombi, naq ikkita zombi. Qani? Mana ular bechoralar suvdan chiqarmay yotibdi. Sen paypoqli bo'ldingmi, yovuz? Bilmadim. 2 yil oldin bu paypoqli. Endi mevani qo'y. Uyimiz eshigini oldida o't nima qilyapti? Bilmadim, o't o'sib chiqqanligini. Men o'saman degan bo'lsa, O'sgandir. Yaxshi reja, mana shunaqa qara. Bo'lib ketadi. Crafting table'ni sindirdim o'zini. Bilmayman, sindirdingmi, sindirmadingmi? Bo'g'ilib o'ldirdingmi, o'ldirmadingmi? Sen so'raysan. Men qayerdan bilay axir? O'rmon ko'rmayapman. Ko'ryapsan, faqat ko'rganingni ko'rmayapsan. Ha, bo'ldi. Senda jun bormi? Ha. Nechta? Bitta yotoqqa yetadi. Ikkalamiz. Ikkita. Juni? Jun ikkitami? Ha. Nechta bo'lsin? Men senda ko'p deb o'yladim. Ko'p? Ko'p. Nima deyman? Men pechka yasamayapman. Pechka uchun nima kerak edi? 9 ta tosh kerak. Crafting table'da yasaladi. Menda 7 ta bo'libdi. Bitta jun ber menga. Nimaga? Yotoq yasayman. Bor juningni ber. Nechta yotoq yasaysiz? Yordam, vedman. Qani? Ana. Qani siz? Siz bosh kiyimni bo'ldingizmi, yaramas? Ana vedman. Hujumga o'ting. Ehtiyot bo'l, zaharlaydi. Bo'ldi, hal qildim. Nima tushdi? Redstone tushdi. Jon to'ldiradigan damlama. Bitta yotoq yasaysizmi? Borini berchi. Ikkita bormi sizdachi? Menda ikkita bor, to'rtta, yana ikkita bo'lsa. Menda qora jun tolka. U qora Men jun. uyda qora jun ko'rdim. O'shani oldimda. Yana bitta qora jun bo'lsa. O'zim o'zim ham ko'rmayapman. Men nima qilayotgan deb o'ylanyapman. Endi ha, mana. Men qum to'plamoqchiman. Endi menda Senda tosh bormi? Yo, yo'qmi? Nima? Tosh. Nimaga tosh qo'ysam ham yorim nima yonmayapti? Yonmayapti. Ha, pastga nima kerak? Ana endi kon yoriq. Ozgincha. Ye, yaramas. Men konni yorig'ini ko'rmasdan o'tib ketamanmi? Nimaga? Ha, o'tib ketdim. Uni olinmadida. Kirgan. Kirgan hisob qo'ydim. Zo'ra ko'mir topib olsak. Bunaqa qorong'ilikcha, bunaqa qorong'iliklardan zerikdim men. Sizchi, zerikdingizmi? Kim zerikmaydi buni oxiri? Muhimi pechkaga ko'p-ko'p tosh tiqib tur. O'chib qolmasin. O'chsa o'lamiz. Qorong'i tushiga hali bormi? Yaxshi qarayman. Bor. Men uyimni bitirib turaman. Ko'p pala tosh bilan kirgan. Nima deysiz? Ko'p pala tosh bilan kirgan deyman. Tushunding? Sizda-chi nechta? Nima? Nima yasayapsiz o'zi? Uyimizga daraxt yasayapman. Bag'dan pechkani ta'minlashim kerak, bag'dan nimani ta'minlashim kerak, qaysi birini qilay men ham? Bilmayman. Bitta ikkovini ham. Do'stlar, Extreme Gamingni qiynavordik deb kommentariyaga yozib qo'ysa. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Uchta deysanmi sen menga? Ha, uchta yaramas. Yo'q, endi ozgina kovlab olay. Pechkacha meni ham tushun. Eh, pechkajon, sen meni qayerdan ham tushunarding. Ey, yana uch qoldi, tattaqjon. Tosh kovlayapsanmi? Yo'q, biz. Bitta uy qop-qorong'i yotibdi. Ha, kovlayapman, kovlayapman. Bitta video 16 minutlik bo'lib yotibdi. Darrov a? Da. Nima ekan uchasan sen? Men seni har doim bitta luk bilan ta'minlab turishim kerakmi? Voy. Bu pechka yomon bola ekan. Nimaga degin? Kechqurunga siz ham g'amlayapsizmi? Siz o'ynab yuribsiz. Nima balo? Men uyda ta'minlayapman. Men ta'minlamasam kim ta'minlaydi uyni? Menga ayt. Kuchukni ham ishi yo'q men ta'minlamasam. Uy bilan. Axir bu uy. Bu bilan kimdadir ishi bo'lishi kerak-ku. Kechqurunga joy tayyorlayapman. Yonmayi, yonmayi. Kechqurun tushyaptimi? Yo'q. Hali qancha bor? Ko'rib olay. Hali bor. Ancha. Ha, juda ancha ekan. Men o'sha uyga kirdim. Men tosh kovladim 24 ta tosh bilan. Keldim uyga. Unda pechkaga tiqib qo'y, lekin yoqilg'i qo'yma. Shuni pechkaga tiqib qo'y, toshingni faqat yoqilg'ini qo'yma. Yoqilg'ini? Ha. Pechkaga toshni qo'y, lekin yoqilg'i Hammasini? qo'yma. Ha, hammasini qo'y. Men ham o'zimday borini qo'ydim tosh. Nechta tosh bor sizda? 19 ta, 43 ta tosh bo'ldi. Kechqurun bilan yetadimikan? Eng qizig'i meni qo'nim hali och qolgan. Eng qizig'i bizda o'tin yo'q. Da? Mana men yerda men 4 ta oq blok ko'rganman, bitta qora blok bor. O'sha oq bloklarda yo'q. Hozir emas faqat. Taraf tomonga sarf olib qo'ydim. Shu videoni shu joyda tugatamizmi yo ertalab tushsa tugatamiz? Shu joyda tugatib qo'yamiz. Xo'sh, obunachilar, kelasi qismda xo'sh, nechta like? Uzr. Nolta like. Nolta like bilan chiqaraveramiz. Extreme Gaming xayrlashib tasha. Xayr do'stlar, sizlar bilan bugun biz bo'ldik. Xayr obunachilar.